Assalomu alaykum azizlar. Bugungi videomizda biz Green Card to'ldirishni mustaqil o'zingiz smartfoningizda, telefoningizda Green Card to'ldirishni va unga rasmlar qanday tayyorlashni o'rganasiz. Buning uchun sizga smartfon, yaxshi rasmga tushiradigan smartfon va internet kerak bo'ladi. Avval rasmni tayyorlab olish kerak. Rasm juda ham muhim. Masalan, brauzerda rasm haqida ma'lumot olish uchun DeviLottery foto deb kiritamiz, qidirib ko'ramiz. Bu yerda DeviLottery foto deb kiritsak, bu yerda mana foto requirements turadi. travelstate.go bu ofitsialni rasmiy ma'lumot hisoblanadi. Mana sal pastroq tushursak, qanday talablar qo'yilgan foto uchun shu haqida ma'lumotlarni o'rganib olish zarur bo'ladi. Qanday? Bu albatta rangli rasm bo'lishi kerak, qora oq bo'lmasligi kerak va razmerlarda talab etilgan darajada bo'lishi kerak va olingan rasm 6 oydan uzoq bo'lmasligi kerak va oq yoki yorqin rangli fonda bo'lishi kerak. Kameraga to'g'ri qarab turish kerak, hech qanday ziraklar, achki yoki bosh kiyim bo'lmasligi kerak. Faqatgina diniy liboslar bundan mustasno. Mana shu talablarni to'liq bajarish zarur bo'ladi rasmda va yana sal pastroq tushsak, rasmni tushirgandan keyin buni razmerlari ko'rish mumkin. Mana bu yerda 600 ga 600 piksel bo'lishi kerak. Shu talablarga javob berish kerak. Xo'sh, qanday tayyorlash mumkin rasmni? Rasmni tayyorlash mana yana sal orqaga qaytsak, images ga kirsak, misol uchun Google da o'zingiz yana ko'proq talablarni ko'rishingiz mumkin. Mana razmerlari, bo'sh nechidir foizni tashkil qilish kerak, necha santimetrni, mana qanday qarab turish kerak, yorug'lik, soya bo'lmasligi kerak, sochlarni juda yoyib qo'ymash kerak va shu kabi talablarni o'zingiz mustaqil o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, rasm green karta uchun eng asosiy kriteriya hisoblanadi. Shu rasmga ko'proq e'tibor berishingizni so'rab qolamiz. Xo'p, rasmlarni qanday telefonda tayyorlash mumkin? Smartfonda. Buning uchun biz Google Play ga murojaat qilamiz. Google Play da bironta DeviLottery yoki Green Card foto deb kiritib ko'ramiz. Green Card foto. Mana DeviLottery foto tool eng ko'p ustanovka qilingan, o'rnatilgan programmani ko'chirib olaman. Menda o'rnatilgan edi, sizda ustanovka deb turadi, menda открыть turibdi. Mana ko'ramiz. Kiritish mumkin rasmlarni. Va men открыть deb bosaman. Va ushbu programmamiz ochildi. Bu programmada o'zingizda oldindan tushgan rasmingizni yoki to'g'ridan-to'g'ri kamera orqali tushirishingiz mumkin. Mana oldin tushirgan rasmlarni ochdim. Men nedavni kiritsam, mana Cristiano Ronaldo'ni qo'yib ko'rdim. Internetdan olganim bu kichkina deyapti razmerini. Endi kattaroq razmer, tiniqroq razmerini so'rayapti. Mana bir do'stimni rasmini qo'yib ko'raman. Agar xesh bo'lsa, o'rtada sariq bo'lsamiz va yashil tugmani bosib, buni saqlanib bo'ldi. Ya, hozir bu oldin qirqilgan rasm ekan. Bu do'stimni tiniqroq rasmini, mana kattaroq rasmni qo'ydik, mana joylashtiramiz yuzini kerakli darajada va yashil tugmani bossak, bu faylimiz tayyor bo'ladi. Kerakli o'lchamda rasmni o'zi tayyorlab beradi. Endi eng asosiy vazifaga o'tdik. Bu green kartani formalarini qanday to'ldirish. Buning uchun DeviLottery deb qidiramiz Google da va birinchi turadi deviprogram.state.go, ya'ni elektronik DeviLottery program deb turadi. Diversity Visa program. Mana shu sayt orqali barcha ma'lumotlar kiritiladi, faqat mana shu saytda to'ldiriladi. Boshqa hech qanday begona saytlardan foydalanmang. Bu yerda begin entry orqali kiritiladi. Sal pastroqda keyinchalik to'ldirganingizni 10 noyabrdan keyin tekshirishingiz mumkin yoki bo'lmasa eskilarini ham shu yerda check statusdan kirib to'ldirishingiz mumkin. Hozir bizlar begin entry ga kiramiz. Mana begin entry ga kirgandan keyin mana bizni haqiqatan ham inson yoki odam ekanligimizni tekshirish uchun mana bu rasmdagi kodni bergan.
Bunu kiritamiz. Katta harf bilan bo'lgandan keyin katta harf katta 65. Keyin submit tugmasini bosamiz. Submit tugmasini bosgandan keyin eng asosiy oynamiz ochiladi. Bu forma Green kartaning asosiy formasi. Mana bu yerda familiya, ism, ochispan so'rayapti birinchi bo'limda. Faqat to'g'ri to'ldirishimiz kerak. Lotin harflarida inglizcha pasportda inglizcha yozilgan harflarni to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Mana masalan Abdullayev deb kiritaman. Ismga nima deysak ekan? Bor ana Anvar deb yozsak, to'g'risi o'zim hozir shunchaki sinash uchun yozdim. Va middle name deb kir yo'q deb yozib qo'ydim. Middle name ochdiva. Mail deb belgiladim. Mail ya'ni o'g'il, erkak kishi. Tug'ilgan kuni, oy, month, oy, yanvar, day, kun 27 yilga bitta yilni yozamiz. Va qayerda qaysi shaharda tug'ilgan? Qaysi shaharda tug'ilganini yozamiz. Masalan, Toshkent deb yozsak keyin qaysi davlatda tug'ilganlik? Albatta, Toshkent bo'lgandan keyin O'zbekistonni tanlaymiz. Eng oxiriga tushamiz. U harfi oxirroqda. Va 6-punktda yes turadi. No belgilasangiz, bu boshqa aynan O'zbekiston davlatdan topshirayotganingizni bildiradi. Yes deb belgilasangiz. Endi 7-bo'limda pasport ma'lumotlarini kiritamiz. Pasport ma'lumotlarida albatta yana ismni o'zida qilib pasportda qanday yozilgan bo'lsa o'shanday kiritish kerak bo'ladi inglizcha yozilgani boya kiritganimizda Abdullayev deb kiritdik hozir Abdullayev ismi Anvar ismini kiritmadik ichiga belgilab qo'ydik pasport raqami bunga albatta F pasport raqami kiritiladi bunga xorijiy zagran pasport bo'lishi zarur o'zimizni biometrik pasportlarimiz bo'lmaydi. Chunki agar lotereyani yutib olgan taqdiringizda ham eski pasport bilan jo'nab keta olmaysiz. Endi amal qilish muddatini kiritamiz. Misol uchun 2030-yil deb kiritdim. Endi qaysi davlatdan berilgan? Bu davlatga O'zbekistonni belgilaymiz. Eng oxiriga tushib sal tepaga chiqsang, U harfi. Mana O'zbekiston. B punktida hech narsani belgilamaymiz. Keyin rasm. Rasmni kiritishimiz kerak bo'ladi. Boya sizlar bilan tayyorlab olgan rasmimiz bor. Kerakli o'lchamda, kerakli talablarga mos rasm. Choose photo'ni bossak, mana bunday chiqadi. Fileni bosamiz va nedavnida masalan mana crop deb saqlanib bo'lgan crop degan rasmni belgilaymiz. Rasm emas, boshqa joyga bosib yuboribman. Hozir vibrat bosishim kerak edi. Choose new photo. Yana boshqatdan bosdim. Bu yerda crop ni tanlayman. Rasmni va vibratni bosaman. Mana bo'ldi. Rasm tanlandi. Endi yashash manzilingizni kiritasiz. Pochta manzili. Bu yerga masalan Pronto pochta manzili kiritamiz. Birinchi o'rinda uy raqami va keyin virguldan keyin ko'cha kiritilishi kerak bo'ladi. 44-uy joy tashib, misol uchun ko'cha Bahodir street deb qo'yamiz. Street yoki ST deb qisqartirib ko'chani bildiradi. Nuqta qo'yamiz. Keyin address line ga pronto mahallani yozishimiz kerak. City town bu yerga iloji bo'lsa shahar yozish kerak distriktga tuman Shahontohur tumani Yunusobod tumani yoki boshqa tumanlar Jizzax tumani Toshkent deb yozdim hozir Toshkentda qanday pochta indeksini kiritamiz 7 5 0 qaysi davlat albatta Toshkent bo'lgandan keyin O'zbekistonni tanlaymiz pastga tushib ketdim mana O'zbekiston Endi qayerda yashaysiz hozir deyapti. Yana O'zbekiston albatta, chunki pasport boshqa joyda, propiska boshqa joyda yashash mumkin. Endi telefon nomerini kiritamiz. 99890 290 000 kiritib turaylik. Kimga kelganini bilmadim. Endi email adres ham muhim.
iloji boricha agar email adres bo'lmasa Gmailda email adres ochib olganingizni maslahat beraman. Masalan, mana mehnat darsi shuncha gmail.com hech qanday oraliqda propellar joy qolmasligi kerak, oxirida ham joy qolmagani qolmasligi zarur. Darsi kuchukcha gmail.com. Endi bu yerda savol tug'iladi. Qaynisi o'qin ilmiy darajangiz, ma'lumotingiz, high school degreeni belgilashingizni maslahat beraman. Agar institut o'qimagan bo'lsangiz, vocational schoollarni belgilamang. Institut o'qigan bo'lsangiz, university degreeni, magistratura, matriz, master degreeni belgilaysiz. Agar institut o'qiyotgan bo'lsangiz, some university courses. Hozir high school degreeni belgiladik. Endi 14-chi bo'limda unmarried bu uylanmagan yoki erga tegmagan bo'ladi. Belgilaymiz. Agar belgilasangiz, ikkinchisini belgilashingiz kerak. Ikkinchisida bu turmush o'rtog'im Amerikani fuqarosi emas mazmunida bildiradi. Hozir unmarried, ya'ni uylanmagan, erga tegmagan ma'nosini bildiradi. Endi number of children, bu farzandlar soni 0 belgiladim. Endi continue'ni bosamiz. Shu bilan bizni applicationimiz tugadi, to'ldirishimiz hozir bir tekshirib olinadi. Continue bosganda mana birinchi joyda xato qilibmiz. Ko'ramiz qayerdadir qizil bilan yoki jirni bilan belgilab qo'ygan bo'ladi. Hozir pastroqqa tushamiz. Bu yerdan chiqmadi. Ha, mana qizil. Qizilda mahalla esdan chiqib ketdi. Mahallani yoki birinchi mahalla bo'lmasa kvartal shuni yozish kerak. Boshqa joylar hamma joyi muammo yo'q. Bu yerga bironta mahallani eslolmayman. Toshkent deb yozib qo'ya qolamiz. Toshkent deb yozdik. Keyin continue'ni bosamiz. Shu bilan bizning green karta to'ldirishimiz, o'z mustaqil to'ldirishimiz tugadi. Lekin ba'zida bitta papirkada chiqmay qolishi mumkin. Mana menda chiqmadi. Lekin ko'pchilik kiritganlik sababli, lekin yana qayta-qayta kiritsangiz mana bunday bo'lim chiqadi. Siz success, ya'ni omadli, muvaffaqiyatli yakunlandi. Bu yerda siz confirmation number degandagi nomerni saqlab qolishingiz kerak. Bu bilan bu nomersiz siz o'zingizni tekshira olmaysiz natijasini. Shu bilan sizga o'z mustaqil to'ldirib ko'rishingizni maslahat beramiz va Green Card lotereyasida sizga omadlar tilaymiz. Mehnat darsi kanalidan uzoqlashmang.